O'zbekistonning bugungi taraqqiyot sur'atlarini nazarda tutadigan bo'lsak, mamlakat elektr energiyasi tarmog'ini keng ko'lamli islohotlar kutmoqda. Elektr energetikasi iqtisodiyotning motori bo'lib, ijtimoiy iqtisodiy taraqqiyotni, umuman hayotni bu sohasiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Mamlakatimizda jami 14 ming megavatt elektr energiyasi ishlab chiqarish quvvatlari mavjud bo'lib, uning 86% issiqlik elektr stansiyalari hissasiga to'g'ri keladi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev 2030-yilga borib esa elektr energetikasiga bo'lgan talab 20 ming megavatga yetadi. Shundan kelib chiqib, soha mutasaddilari oldiga bo'g'gaz qurilmalari, atom elektr stansiyasi, gidroelektr stansiyalar barpo etish va mavjudlarni modernizatsiya qilish, Sirdaryo, Toshkent, Navoiy, Taxiatosh issiqlik elektr stansiyalaridagi energiyabloklarni yangilash kabi vazifalar qo'yilgan. Muxbirimiz Taxiatoshdagi quvvatlarni kuchaytirish borasida ko'rilayotgan sa'y-harakatlar haqida so'z yuritadi. Quvvati 730 megavatt bo'lgan Taxiatosh issiqlik elektr stansiyasida yiliga 3 milliard kilovatt soatdan ortiq elektr energiya Qoraqalpog'iston Respublikasi Xorazm viloyatini uzluksiz elektr energiyasi bilan ta'minlashga qodir va milliy energiya tizimiga ulangan. Taxiatoshda quvvati 230-280 megavatt bo'lgan ikkita bo'g'gaz qurilmasi qad ko'taryapti. Prezident qaroriga asosan amalga oshirilayotgan ushbu loyihaning umumiy qiymati 678.2 million AQSh dollariga teng. Mazkur obyekt O'zbek Energo buyurtmasiga ko'ra Koreyaning Hyundai Engineering kompaniyasi tomonidan bunyod etilmoqda. Prezident Shavkat Mirziyoyev joriy yilning 20-21 avgust kunlari Qoraqalpog'istonga tashrifi davomida Taxiatosh issiqlik elektr stansiyasida bo'lib, mazkur investitsiya loyihasi bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar bilan yaqindan tanishgan edi. Bugun mamlakatimizda sanoat jadal rivojlanib, to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar tobora keng jalb etilmoqda. Masalan, hududda 2016-yil xorijiy investitsiyalar ishtirokida 73 ta korxona faoliyat yuritgan bo'lsa, bugungi kunga kelib ularning soni 180 ni tashkil qildi, ya'ni 1.9 barobar oshgan. Xususan, o'tgan 3 yilda Qoraqalpog'istonning yalpi hududiy mahsuloti 1.3 barobarga, sanoat mahsulotlarini ishlab chiqarish hajmi 2 barobarga o'sdi. Ushbu loyiha doirasida ikkita bug' va gaz qurilmasini bunyod etmoqdamiz. Har bir qurilmaning quvvati 230-280 megavatt. Asosan olib borayotgan ishimiz ikkita yangi blokni qurish, loyihalashtirish uskunalarini o'rnatish bo'lib hisoblanadi. Ayni paytda 90% barcha qurilishlarni belgilagan reja asosida bajardik. Ushbu ishlarga o'z hissamizni qo'shayotganimizdan mamnunmiz. Ayni paytda qurilish maydonida dunyoning nufuzli 13 ta kompaniyasi vakillari ishtirok etyapti. 200 ga yaqin zamonaviy, o'ta noyob, murakkab texnikalar jalb etilgan. Ko'rib turganingizdek, ayni paytda 90% ishlar bajarildi. Yuqori texnologiyali, o'ta noyob konstruksiyalardan iborat bu gaz turbinalari minoralari asta-sekin qad ko'taryapti. Jamoada ikkita bu gaz qurilmasini qurish investitsion loyihasi amalga oshiriladi. Bu bilan Taxiatosh issiqlik elektr stansiyasida bir necha barobar elektr energiyasi ishlab chiqarish uchun ketadigan shartli yoqilg'i miqdori 2 barobargacha kamayadi va tabiiy gaz tejamkorligiga erishiladi. Davlatimiz rahbari loyiha bilan tanishish jarayonida yaqinlashib kelayotgan kuz-qish mavsumini inobatga olgan holda ishlarni bir oy avvalroq yakunlash vazifasini qo'ygan edi. Yangi ikkita bu gaz qurilmasini qurilishi bilan Qoraqalpog'iston Respublikasi Xorazm viloyati elektr iste'molchilarini, sanoat korxonalari, kichik ishlab chiqarish zonalarini uzluksiz va sifatli elektr energiyasi bilan ta'minlash imkonini beradi. Bu gaz qurilmasi bizlarga yiliga 488.6 million metr kub tabiiy gazni tejashga, respublika suv zaxiralaridan 293 million metr kubni tejashga imkon beradi. Shu bilan birgalikda stansiyaning foydalanish koeffitsiyenti 51.5% va 1 kilovatt soat elektr energiyani ishlab chiqarish uchun 294 gramga tushirishga imkon beradi. Stansiyaning o'rnatilgan quvvati hozirgi kunda 730 megavattdan 1000 megavattgacha yetkaziladi.